Bismillahirrahmanirrahim. Savol beribdilar. Kofir inson aks urganda unga nima deb javob qilinadi? Bu masala sunnatda sabit bo'lgan. Abu Musa radhiyallohu anhu dan rivoyat qilingan. Imom Ahmad va Termiziy bir qancha hadis kitoblarida kelgan. Kana al-yahud yata'atasuna 'inda nabiy sallallohu alayhi vasallam yarjuna an yaqul lahum yarhamkumulloh fa yaqul lahum yahdikumulloh yuslih balakum. Yahudlar payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam oldiga kelib aksirishgan. Ular umid qilishganki Rasululloh ularga yarhamkulloh deb duo qilishligini. Ya'ni ular o'zicha aks urganda musulmonlarga Rasululloh yarhamkumulloh deb duo qilayotganligini eshitib, biz ham borib oldida aks ursak, bizga ham yarhamkumulloh deb duo qiladi deb Rasululloh taolo aks urishgan. Rasululloh bo'lsa ularga yahdikumulloh deganlar. Alloh hidoyat qilsin sizlar deganlar. Demak, mana qilib duo qilish joiz. Yahud bo'ladimi, Nasroniy bo'ladimi, mutlaqo dinsiz kofir bo'ladimi? Aks urganda uni haqqiga duo qilish joiz. Alloh seni hidoyat qilsin. Yahdikumulloh deydi. Va yuslih balakum deganlar. Demak, anaqa qilib duo qilish unga joiz bo'ladi. Endi agar o'zimiz tilda aytgandek sog' bo'ling degan duoni qilsa, mana bu yuqorida aytgandek yuslih balakum degan duoga o'xshaydi. Faqat buni o'zi bilangina kifoyalanmaslik kerak. Ya'ni sog' bo'ling degani bilan. Balki Alloh hidoyat qilsin seni va hidoyatda salomat qilsin seni deb duo qilinishligi kerak. Mana shunaqa qilsa inshaalloh joiz bo'ladi. Alloh a'lam.